Leksimizin davamına kulak selen, hürmetlik vatandaşım. Doviter biti haberini mındaq davamlaştırdı. Reis Xi Jinping, Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilen görüşkende, zo'ravonlik qarshi hamkorlashadiganligini bildirgan edi. 11 ayning oxirida Jungo zo'ravonlikqa qarshi turish rahbarlik guruhining maxsus yig'inida Jungo saqchi ministrligining ministri Go Shinkun mundaq ko'rsatgan. Sekretar Xi Jinping qatorliq rahbarlarning zo'ravonlik qarshi turish xizmati to'g'risida muhim yo'l yo'riqlarining ro'yini izchillashtirib, Parijda yuz bergan zo'ravonlik voqeasidan cho'nqur saboq olamiz. Tahlilchilar mundaq hisobladi. Jungo yuqori qatlami rahbarligi davlat ichida zo'ravonlik qarshi turish ko'rishida yangi o'rinlashtirish elib bordi. Belki bu qatimki saqchi ve adliya sistemesidagi bir necha nafar boshliqning birlikda Şinjan'da paydo bo'lishi aniqki markaziy hukumat rahbarligining yangi o'rinlashtirishiga qaytarilgan inkasdir. Bu qatim ularning Şinjan'da paydo bo'lishi yangi markaziy hukumatning yangi o'rinlashtirishiga qaytarilgan inkasdir. Doi xabarini davomlashtirib mundaq ko'rsatdi. Yo'riq nuqtalar bo'lali emas. O'tganda zo'ravonlik harakatlari yuz bergandan keyin yig'in ochadigan ish edi. Shundaq odat bor edi. Bu qatim Şinjan'da shundaq yig'inlar ochilgan edi. Balki bu qatim Şinjan'da yig'in ochib qolmay, yana boshqa alohida harakatlarni o'rinlashtirdi. 12 ayning 10-kuni Shimoliy Şinjan'da qattiq qor yog'di. 11 günü saat 8'de Ürümchiga yaqqan qor 38 santimetrdan eşib ketdi. Bu yerda diqqat qiling vatandoshim, alohida harakatlarni o'rinlashtirdi. Bu qanday harakatlar? Biz bilmaymiz. Bu yerda o'rinlashtirilgan alohida harakatlar zodi nima harakatlar? Bular Beijingdan keldi, alohida xizmatlarni o'rinlashtiribdi. Bu harakatlar zodi nima harakatlar? Davomini anglaysiz, hurmatli vatandoshim.